Burgut kanalida kutib olamiz. Sizlar hammangizlar tanisanglar kerak bu Flezik Family Beskani tanisanglar kerak hammanglar. Bu 7-noyabrgacha, iltimos, sizlardan so'ragan, 7-noyabrgacha, mana shu 2025-yil 7-noyabrgacha 1000 ta obunachiga erishsin, iltimos. Mana 984 ta obunachisi bor, lekin hali hech kim подписка bosmaganda ham. Hech bu his bo'lolmasdi 984 ta obuna. Sizlarchi obuna bo'lsanglar borku, bu bola o'rtog'im, biz birga kontent qilmoqchimiz endi katta maqsadli. O'shanga iltimos, sizlar maqsadimiz bizani faqat shu katta лучший игрок lar bilan o'ynab yurgimiz kelmayapti. Любой katta-katta игрок lar bilan o'ynab, shu sizlarni faqat 1000 ta bo'lsanglar, sizlar katta игрок lar bilan o'ynab, yutib, o'sha anaqalarni xohlaganinglarni qilamiz. UC'li lobbilar hammasi bo'ladi. Faqat bu hozir Arabic TDMni hamma tanisa kerak. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Arabic TDM. TDM. Mana bu bolani Bu o'yindan keyin bolalar Shaha VPNshik bilan TDM. Buni hamma tanisa kerak. Arabic. Rajol Sila. Nima Shuni tanisanglar kerak. Iltimos. Vallahi qiyinroq. Kubokka, mana bunga. Flezi Familyga. Iltimos, obuna bo'lsanglar, biz sizlarga har qanday kanalning hamma narsani qilib beramiz. Keyin o'zimni ham akkauntimni aytib o'taman. Yaqinda ochdim o'zi. Oldingisini endi unga anaqa qilolmadim, kontent qilolmadim, ban bo'lib ketdi. Yangi akkaunt ochdim, hali obunachim ham yo'q. Mana shunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos, sizlardan faqat obuna bo'lsa bo'ldi. Biz hamma kontentinglarni qilamiz. Mayli, sizlar bilan Flezi Naga Burgut faqat. Ketdi, bo'pti, xayr, sizlar bizaga anaqa qilib ber, obuna bo'lib qilib bersanglar, biz sizlarga kontent qilib beramiz. Iltimos.